hurmatli muxlislar, aka-xonlar, mana axlor baxshi. Rossiyaning Sochi degan joyida dengizning qoq markazida do'mbirani ushlab ko'ngillarga qo'shib bir narsani boshlayman deb turibdi. Bir moydan terma aytishmasa, nega o'tiribsiz deb. Na jon aka, ketdimmi? Bo'lsin. O'zbekistondan Sochiga mehmon bo'lib keldim. Bu davlada topildi. Jahongir akam qo'yadi qo'ymay, Sochining dengizining qoq markaziga olib keldi. Ko'karida o'chapaman qashqachay, qavatimda ey dengizda delfinlarning o'ynashlari boshqacha. Ay yilda davlani so'rayga yil hal olib jurayga, sochlarga ko'ringay do'stlarim yana bir oynanib kelayga. Yigitda namus or bo'lsin, do'mbiramda ham tor bo'lsin. Ay sochlarda balan-balan binolarda qurayotgan brantallarim ay bor bo'lsin. Vahir baxshi do'mbirasini chalayapti. Ay bizning shopir akamiz ay, o'rsa qani qarang ko'rib hayron qolayapti.